90 плюс ekan, akalar, mana. 90 ga olaverasizlar. Samarqand, Buxorogacha qilib beramiz. Bularni, akalar, реальный bo'ladigan narxini, akalar. Hurmatli obunachilar, mana Arashanni tozasidan bo'lsin degan obunachilarimiz uchun o'zi to'laydigan variantdan kelib qoldi-yu, akalar. Bosib yuboradigan joyga keldi. Bo'ldi, to'xtavering. Ichini ochingchi. Mana, akalar, ikki tish. 90 desa ham bo'laveradi, akalar, mana. Akalar, videoni cho'zib o'tirmaymiz. Buni narxini, akalar. Akalar, buni narxini hammasini bitta ko'rsataylik. Bu jonivor turishini qaranglar, akalar. Nima deyapti onasi? Mana dumbalari, akalar. Tikka dumba. Assalomu alaykum, Elmurod Tuz kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun biz video съёмка larimizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida yana o'zimizni xonadonimizga olib bormoqdamiz, akalar. Xudo xohlasa, akalar, bugungi sog'liqlarni, akalar, haqiqiy великан lardan kelgan, akalar. Ikki tish sog'liqlarni, akalar, gigantlardan kelgan. Videoni oxirigacha ko'rib, akalar, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab, akalar, xudo xohlasa, поддержка qilib turasizlar, akalar. Qo'ylarni вообще удар laridan, raketa dumbalardan kelgan, akalar. Bo'lmasam biz videolarimizni cho'zmasdan, akalar, boshladik. Bugun haftaning yakshanba kuni, 7 dekabr 2025-yil, akalar. Mana birinchi partiyasiga, akalar, ikki dona sog'liqni o'ta noyoblardan, akalar, mana. Bittasi ikki tish, bittasi to'rt tish, akalar. Hozir bo'ylarini o'lchab, xudo xohlasa, ko'rsatamiz sizlarga. Jonivorni qaranglar, mana. Yeb ichishlari zo'r, xudo xohlasa, akalar, bo'g'oz. Naq bo'g'ozlaridan, mana. Tojikiston Hisori порода sidan, mana. Boqib bunday o'rtadan. Mana, akalar. Ko'ring jonivor. Akalar, videoda har xil ko'rinishi mumkin. Kichkina qo'y katta ko'rinadi, katta qo'y kichkina ko'rinadi, akalar. Bu kichkina qo'ylar emas bular, akalar. Hozir bo'ylarni ham o'lchab ko'rsatamiz. Bittani ushangchi. Mana shunasini. Mana ushang bitta. Kichkinasini birinchi. Ikkilasini ham ushlab. Mana, akalar. Qo'ydi dumbani qaranglar, tikka dumbalarga, akalar, mana qo'chqorda ham bunaqa bo'lmaydi, mana. Yelilari ham ko'rinib turibdi, akalar, qo'ydi, mana. Bunisini ham ushlangchi. Uch jonivor. Mana. Akalar, ikkalasi juplandi, xudo xohlasa. Ko'rishlar mumkin. O'ta go'zalidan, mana. Jonivor. Tishini bitta ko'rsatib qo'ying, tishini. Mana, akalar. To'rt tish ekan bunisi. To'rt tish, ha. To'rt tishga yetibdi, narigisi ikki tishdi. Bunisi ikki tish. Ikki ushlab turgan. Bo'ynicha beraylik. Mana, aka, dumbani qaranglar, dumbani, akalar. Kommentariyaga o'z fikrlarini qoldirib qo'yasizlar, akalar. Sizlarning fikrlaring biz uchun muhim. Hurmatli obunachilar, mana bunisi simjun sog'lig'imiz, akalar, mana bittasi. Sherigi bilan turibdi, mana. Ikkalasi bir yurgan, akalar. Mana kisht tosh turibdi. Xudo xohlasa, 100% simjun, akalar, o'zi to'lab, mana pash to'lab bo'lgan. Mana shu yerda chicha qo'ygan xolos, akalar, mana qo'y. Ko'rishlar mumkin. Hozir bo'ylarni o'lchab beramiz. Uch jonivor. Che hurkaroq ekan. Tirnoqlari ham o'sib ketmagan, mana qo'ydi, akalar. Mana, akalar, nima deyapti jonivor? 90 плюс ekan, akalar, mana. 90 ga olaverasizlar. Jonivorni aytdim-ku, haqiqiy gigantlardan kelgan, akalar, mana. Ko'pchilik yerigidan so'ragan edi. Mana, akalar, sizlarga xudo xohlasa keldi, mana to'g'risida turibdi, mana. 90 xudo xohlasa. Ko'rishgan bo'ldi. Narigisini ushangchi endi. Mana shu ikkalasi birga yurgan, akalar. Mana. Bitta qo'ra, mana. Sherigi ketmaydi yonidan. Jonivor. Mana. Keyin bitta обзор qilib qo'yaylik oldin. Mana dumbalari, akalar. Tikka dumba. Bundan tikkasi bo'lmaydi, akalar, qo'yib. Mana. Chali qo'y, oyog'ini kutib turibdi bittasi. Oldira qolsin. Bo'ldi, ana tursin. Mana, akalar, yerdan o'zidan ko'rib turibsizlar, mana seminni. Mana nima deyapti, akalar? Bunisi 90 gacha kam ekan, akalar, 78 ga beraveramiz. Mana. 78. 90 ekan bo'lsa. Mana, akalar, yerdan ko'rishlar mumkin, mana. 90 ga 1-2 santimetr kam ekan, akalar. 88 ga beraveramiz bo'yini, akalar. Nima deyapti? Sog'liq, akalar. Jonivorni qaranglar, yuzlari ham chiroyli, xudo xohlasa. Tojikiston Hisori qo'ylari, akalar, mana. Jonivorlar. Oyoqlari ham o'ta uzun uzunidan, mana. Oyoq kenglari ham cho'tki, dumba разрез. Tikkaligini qaranglar, dumbani, akalar. Quloqlari ham. Quloqlari ham butun, xudo xohlasa. Quloqlari ham Mana butun. Bunisiniki ham butun, akalar, sherigi ham. Bo'ldi, boshlab qo'yib yuboringchi, ikkalangni ham judang chiqani. Hurmatli obunachilar, bular доставка sini Samarqand, Buxorogacha qilib beramiz. Bularni, akalar, реальный bo'ladigan narxini, akalar, 8 milliondan 16 millionga доставка qilib yetkazib beramiz, akalar, mana. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, telefon qilib aloqa chiqarasizlar. Hurmatli obunachilar, mana Arashanni tozasidan bo'lsin degan obunachilarimiz uchun, mana, akalar, sizlar uchun maxsus Arashan sovlig'imiz keldi, akalar, mana. Xudo xohlasa, qo'y o'ta go'zal, akalar, mana. Jasadi ham katta jonivor, mana. Yuzlari ham tiniq, akalar, горбонослari ham o'ta boshqacha, mana, qo'yga qaranglar, akalar. Qo'chqorga o'xshaydi jonivor. Tishi bitta ochib qo'ying tishini. Ho'y, mana, akalar, endi ikki tishga o'tdi jonivor. Mana, old tomonni ham ko'rsatib qo'yaylik qo'ydi. Mana, akalar. Qo'yga bitta baho beramiz, akalar. Qulog'i ham shalpon quloq. Qulog'ini o'lchamadik. Lekin qulog'i ham uzun, o'ziga yarasha, akalar. Mana. To'shlari, akalar, mana. Oldi oyoq kengliklari ham чётки, mana. Oyoqlari ham, tirnoqlari o'smagan qo'ydi. Mana, akalar, turishini qaranglar jonivorni. Mana buni, akalar, dehqon akamiz boqqan, uyda turgan ekan, yemda, mana. O'zinglar ham ko'rib turibsizlar, mana qo'rani qo'yi. Dumbasi ham tik dumba, oyoq kengliklari ham o'ta zo'r, mana qo'y. Ko'rishlar mumkin, akalar. Разрез lari ham чётки, mana tepasigacha, akalar, разрез. Полный. Tik dumba, akalar, mana. Kam dumbadan jonivor. Xudo xohlasa, bu ham bo'g'oz, akalar. Jonivorni qaranglar, akalar. Endi bo'ylaricha ko'rsatamiz. To'polonchi ekan bu qo'yimiz. Mana bo'ylari. Mana, akalar. Yerdan mana ko'rishlar mumkin. Bo'yi, akalar, 85 плюс ekan. Endi jullari mana 90 qarab ketib qolyapti-yu. Akalar, 85 плюс ga beraveramiz. 85 ga ham bo'laverasizlar, mana. Hurmatli obunachilar, ko'rishlar mumkin. O'ta go'zal odam, mana jonivor. Hurmatli obunachilar, mana cho'lim bu, cho'lim. Turmas ekan bu. To'polonchi ekan, akalar, bu qo'yimiz, mana. Hurmatli obunachilar, bu sog'lig'imizni narxini, akalar, 8,5 millionga доставка qilib beramiz, akalar, mana. 1000 dollar, 8 dollar deyish kerak, akalar. 8,5 millionga kimga ma'qul kelgan bo'lsa, akalar, telefon qilib aloqa chiqarasizlar. Endi keyingilarni. Hurmatli obunachilar, mana sog'liqni haqiqiy великан idan olib keling degan obunachilarimiz uchun, mana, akalar. Sizlar talablaringga binoan o'ta go'zalidan olib keldik, akalar. Mana. Qarang, akalar, bitta baho beramiz. Akalar, bu qo'y endi qo'zidan chichi torting chordiroqqa. Qo'zidan endi ikki tishga chiqdi, akalar, qo'y. Bo'ldi. To'to'g'ri. Mana, akalar. Chim tortib qo'ying, chim tortib qo'ying. Quloqlari butun, xudo xohlasa. Mana, akalar. Endi ikki tishga o'tdi jonivor. Bo'ldi. Kallasi ham, akalar, qo'chqorga o'xshaydi jonivor, qaranglar. Haqiqiy ayiq polvondan sog'liqda, akalar. Quloqlari ham butun, akkalasi ham. Mana jonivor. Sog'liqda haqiqiy gigantidan, akalar, mana. Bitta baho beramiz, akalar. Xudo xohlasa, qo'yimiz qochgan, akalar, bo'g'oz, mana. Oyoqlari ham stakan tuyoq, mana. Baquvvatli. Jonivorni qaranglar. Dumba nima deyapti, akalar? Dumba qo'chqorda ham unaqa dumba yo'q, mana. Jonivorda xohlasa bo'g'oz, mana. Ko'rishlar mumkin. Hozir bo'ylarni ham o'lchab ko'rsatamiz sizlarga, akalar. Mana, akalar. Sog'lig'imiz ko'rishlar mumkin, mana. Salkam 90 tushyapti, akalar, mana. 88 ga beraveramiz, mana. Jonivorni qaranglar, akalar. 88. Salkam 90 desa ham bo'laveradi, akalar, mana. Akalar, videoni cho'zib o'tirmaymiz. Buni narxini, akalar, 9 millionga доставка qilib yetkazib beramiz, akalar, mana. Eng yirik qo'yimiz mana shu polvoni, mana shu, akalar. Xudo xohlasa, kimga ma'qul kelgan bo'lsa, telefon qilib aloqa chiqaverasizlar, kelishib beramiz. Hurmatli obunachilar, mana keyingi partiyasiga bir dona toza Hisori kashtan, mana, akalar. Dumbasi ham o'ta удар dan, mana. Xudo xohlasa, mana yerlari ham ko'rinib qolgan, akalar, qo'ydi. Turing, ayam tupurib olibdi. Mana. Akalar, nima deyapsiz, o'g'limiz? Chicharaqani tortinish yurgizaylik bitta. Mana, akalar. O'zi turadigan variantdan kelib qoldi-yu, akalar. Bosib yuboradigan joyga keldi. Bo'ldi, to'xtavering. Mana, akalar. Ozgina hurkroq. Kalla boshlari chiroyli. Bu to'rt tishga o'tgan. Ichini ochib qo'ying bitta. Mana, akalar. Qo'y, xudo xohlasa to'rt tish bo'ldi. Hurmatli obunachilar, bu sog'lig'imizda bitta bolasi ham bor edi, akalar. Bolasini boshqa odam oldi. Bunga arashan qo'y qo'shilgan ekan. Sog'lig'i ham arashan edi. Bolasini ham videosi bor, akalar. Bolasi ham o'zi bilan teng edi jonivor. Shu 6 oylik bolasi bor edi. Xohlasa, bunisi ham bo'g'oz akalar mana. Bitta tuqqan, ikkinchi qoringa bo'g'oz. Mana ko'rishlar mumkin. Juni ham bu sekin tulab ketyapti mana. Mana boshlari ham chiroyli, xudo xohlasa. Hozir bo'lyapcha ko'rsatamiz. Mana akalar. Xo'sh. Uch jonivor. Mana. Ko'rishlar mumkin. Hit, hit. Qo'ycha hurkaroq ekan. Mana. 80 santimetr ekan bo'yi. Ровный akalar qo'y. Bir qara jun ichida emas bunisi. Akalar, buni narxini 7,5 millionga доставка qilib beraman akalar. Xudo xohlasa telefon aloqa chiqarasizlar akalar. Narxi ham xudo xohlasa yo'l o'zida. 8-9 ish kerak akalar. 7,5 millionga Samarqandgacha ketaveradi. Akalar, mana keyingi partiyasiga bir dona yana bo'g'oz sog'lig'imiz mana bundoq bo'ldi. Mana akalar, ko'rishlar, yerlari ham bilinib qo'ygan qo'ydi. Dumbasi ham o'ta chiroyli mana akalar. Dumba разрез, oyoq kiyimlari чётко mana. Bu ham akalar ikki tish. Ichini ochib qo'yingchi bitta. Ko'rsatib qo'yaylik. Mana akalar. Tozasidan mana. Böyle bonuslari ham bor ekan qo'ydi. Qashqasidan mana akalar. Xudo xohlasa yeb ichishlari zo'r. Sog'lom qo'y akalar. Mana. Akalar. Buni bo'yi mana 85 ekan juni bilan. 83 84 ga beraveramiz akalar. Mana. O'zinglar ko'rib turibsizlar, hisobini olaverasizlar mana. Buni narxini akalar 7 millionga bo'lsa доставка qilib beramiz akalar. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, telefon aloqa chiqarasizlar. Hurmatli obunachilar, mana keyingi partiyasiga akalar mana gigant sog'lig'imizda mana kashtanni o'ta tozasidan qo'y akalar mana. Yana ham jicha oriqroq akalar, bu qo'y ozgina eti semirsa, boshi katta qo'yib ketadi. Tortingchi jicha oldiriqqa. Chiroyli qilib ko'rsatingchi, qo'y o'ta sho'x ekan akalar, yurmasang ham qo'y. Mana. Buni bor. Ichini ochib qo'ying, ichini. Mana akalar, ikki tish bu ham. Ikki tishga endi o'tgan, xudo xohlasa birinchi qoringa bo'g'oz akalar qo'y. Ko'rishlar mumkin. Oldiga torting, dumbidan ko'rsataylik. O'ta polvon qo'y akalar qo'y mana. Dumbalari ham chiroyli. Yorma dumba akalar. Hozir buni yana bircha ko'rsatamiz. Mana akalar. Mana qo'y akalar, nima deyapti sog'liq jonivor. Yo, oyoq qishib turibdi ekan. To'g'ri baring. Bo'ldi, ana tursinchi. Hech, hech jonivor. Yana bukilib turibdi, yana sochib yuboring. Bo'ldi. Akalar mana nima deyapti akalar? Juni bilan 90 tushyapti akalar. 70 88 89 ekan mana. Kichik ekan, 1 santimetr ekan, 90 santimetr akalar. Akalar, buni narxini 9 million, 10 million deyish kerak akalar. 8 million bo'lsa akalar, Buxorogacha доставка qilib beramiz. Hurmatli obunachilar, mana oxirgi partiyasiga akalar sovunni ona bolani tozasidan bo'ldi qo'yavering mana. Mana akalar, bolasi qo'chqor xudo xohlasa. Ko'rishlar mumkin. Akalar, enasi ham yosh akalar, birinchi bolasi xudo xohlasa mana. Onasini ushangchi, onasini ko'rsataylik. Bu jonivor turishini qaranglar akalar. Nima deyapti onasi? Hech jonivor. Mana. Ichini ochingchi. Mana akalar, ikki tish. Bo'ldi, o'giringchi baqa. Hech jonivorlar. Mana akalar, ko'rishlar mumkin. Gap bonuslari ham bor, xudo xohlasa qo'ydi. Zot tozasidan akalar mana. Dumbasi ham tik dumba mana. Kasasi ham zo'r qo'ydi akalar. Bolani xudo xohlasa zo'r bola. Pashta akalar bir haftalik bo'lgan bolasi akalar. Mana. Bolasi yuzligidan bo'lib tushyapti mana. Xudo xohlasa qo'chqor bu. Mana onasi nima deyapti akalar? Bitta baho beramiz onasiga akalar. Jonivor. Mana akalar, bo'ynini o'chab qo'yaylik onasini. Mana jonivor. Mana akalar, xudo xohlasa bo'yi 80 santimetr akalar. 1 santimetr aqrab. Qo'yaveringchi. Ko'rsanglar yurishlar. Mana akalar, bolasini qarang, o'ynab yuribdi jonivor. Xudo xohlasa onasi ikki tish akalar. Zot tozasidan boqaman degan obunachilarimizga ko'rishlar mumkin. Xudo xohlasa onasi ham akalar o'zi turadigan variant. Jonivor. Akalar, buni narxini 10 millionga доставка qilib yetkazib beramiz akalar. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, telefon aloqa chiqarasizlar, доставка si Buxorogacha. Video syomkalarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.